Assalomu alaykum, Marg'ilon so'rilar YouTube kanali kuzatuvchilari va obunachilari. Navbatdagi arzon narxdagi 2.10 ga 2.60 razmerdagi so'rimiz tayyor bo'ldi. Marhamat, ko'rib baho beringlar. 2.10 ga 2.60 so'ri 7 ta 8 ta odam sig'adi. Pollar shpuntlik. Arzongina, gullarini qaranglar, dalalarni, gullarini chiroyliligini. Bu so'rimiz 1 800 000 so'mga beraveramiz. Taxtalari quruq, bexijolat, baquvvat. Yana bir so'rimiz bor bu yerda. Bu ham 2.10 ga 2.60, faqat bu gullik, Versace fasonlik. Mana. Bu so'rimizning narxi 2 100 000 so'm qilib beramiz. Buni ham taxtalari quruq, 7 ta 8 ta odam sig'averadi. Sasnadan asosan pollar shpuntlik, poligacha lak sepilgan, ikkalasini ham ko'raverasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqib, bemalol telefon qilaverasizlar. Iloji boricha Telegramdan telefon qilsalaring yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, laykni bosib, kommentda fikrlarni qoldiraverasizlar. Kunlaring xayrli, barakatli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun.